kimyoviy muvozanat o'ttiz sakkizinchi test demak ushbu to'rtinchi mavzuda kimyoviy reaksiya tezligi kimyoviy muvozanat va kimyoviy reaksiyalar energetikasi haqidagi shu mavzularga taalluqli bo'lgan testlar bor o'ttiz sakkizinchi testdan boshlab demak kimyoviy muvozanat boshlanadi hop tenglama berilgan co ya'ni uglerod ikki oksidi oltin gugurt olti oksidi bilan reaksiyaga kirishib karbonatangidrid ya'ni oltingugur to'rt oksidi va uglerod to'rt oksidi va oltingugurt to'rt oksididi hosil qiladigan reaksiya sistemada muvozanat holatdagi moddalarning miqdorlari mos ravishda uch uch to'rt to'qqiz demak kimyoviy muvozanatni ishlatgan paytimizda masalalarni ishlatgan paytimizda osonroq bo'lishi uchun qisqartma yozib olamiz bitta mana bu qator ko'rinishda demak n a d m degan ya'ni bu n bu reaksiyani yonidagi reaksiyada moddalar yonidagi koeffitsientlar bir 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 bu koeffitsientlarni biza nima uchun ishlatamiz moddalarni bir biriga nechi mol nisbatda reaksiyaga kirishishini bilsak agar qancha reaksiyaga kirishganini proporsiya orqali boshqa moddalarni ham qancha reaksiyaga kirisganini topa olishimiz mumkin o'sha uchun bu koeffitsientlar kerak bo'ladi bizga a esa bu qancha modda demak reaksiyaga kirishgani yoki bu nazariy to'liq bu esa amaliy degani ya'ni nazariy jihatdan bir molga bir mol reaksiyaga kirishib har hamma moddalar teng mol sifatida reaksiyaga kirishishi kerak amaliy jihati esa haqiqatda qancha reaksiyaga kirishgani ya'ni amaliyotda qancha reaksiyaga kirishgani bu d esa bu dastlabki degani ya'ni, yani dastlabki moddani konsentratsiyasi bu amaliy reaksiyaga kirishganini dastlabkidan demak ayirib tashlaydigan bo'lsak muvozanatdagi ya'ni reaksiyaga kirishmay qolgan moddalar kelib chiqadi bu muvozanatdagi konsentratsiyalar degani bizga esa har bitta moddani muvozanatdagi konsentratsiyalari berilgan so uch moylik muvozanatda demak oltingurt gugurt olti oksidi 3 mol ekan muvozanatda karbantan gidrit 4 mol ekan va oltingugurt to'rt oksidi 9 mol ekan muvozanat konsentratsiyalari berilgan muvozanat konsentratsiyalaridan foydalanib demak muvozanat doimiysi muvozanat konstantasini topish mumkin muvozanat konstantasi bu k 1 ya'ni tezlik konstantalari nisbatiga teng to'g'ri va teskari reaksiyaning tezlik konstantalari nisbatiga teng yoki bo'lmasa hosil bo'lgan moddalar konsentratsiyalarini ya'ni s dni konsentratsiyalarini a b ga konsentratsiyalari bo'linganiga teng faqat bu yerda n m k l ya'ni darajalari koeffitsientlariga teng bo'ladi masalan a ani yonida koeffitsient n bo'lsa n darajasiga chiqadi bnig yonida koeffitsient m bo'lsa m darajasida chiqadi hozir mana koeffitsientlar hammasini yonidagi bir ya'ni birinchi daraja konsentratsiyalarni birinchi darajasi o'ziga teng degan o'sha uchun bu yerda darajalarga e'tibor bermasak ham bo'ladi hammasini koeffitsienti birga teng bo'lgan holatda endi km topish uchun so ikki va so ikkini konsentratsiyalarini ko'paytiraman bir biriga to'rt ko'paytirilgan to'qqiz bo'lingan uch ko'paytirilgan 3. Xo'p, bu yerda 9 chiqadi bu yerda esa 36. 36 ni 9 ga bo'ladigan bo'lsam demak 4 chiqadi yoki mana 3, 9 sikarsa, demak, constantas. bu ikkita 3 to'qqiz bilan qisqarsa 4 qoladi demak km ga teng ekan muvozanat konstantasi bu konstanta shunday sonki agar temperatura konstanta bo'lsa temperatura o'zgarmas bo'lsa bu qiymat ham o'zgarmaydi bizga aytilyaptiki temperatura o'zgarmas bo'lgan ya'ni temperatura konstanta bo'lgan va hajm 1 litr bo'lganligi uchun ushbu mollarni 1 litrga bo'lib konsentratsiyasini topib olsak bo'ladi konsentratsiyasi molga teng bo'ladi 3 mol modda 3 mol taqsim litr konsentratsiyaga ega bo'ladi va 9 mol modda 9 mol taqsim litr konsentratsiyada bo'ladi o'sha uchun ularni birga bo'lib o'tirganim yo'q agar boshqacha litr bo'lganda masalan 2 litr yoki 5 litr bo'lganda bularni bo'lishim kerak edi 3 ni bu 3 ni -ha hamma mollarni hajmga bo'lib chiqishim kerak edi konsentratsiyaga o'tish uchun va km topish uchun konsentratsiya qo'yiladi mol emas shuni esdan chiqarmas kerak endi so ikki muvozanat holatda besh mol so ikki chiqarib yuborildi demak bundan besh mol chiqarib yuborilsa to'rt mol qoldi qo to'rt mol qoldi qo endi bundan va muvozanat buzildi endi km 4 ga teng emas va sistema Km ni 4 ga tenglashtirishga harakat qiladi temperatura o'zgarmas bo'lgan sharoitda va yana qaytadan km 4 ga teng bo'lgan holat ga keladi muvozanatga keladi demak bu endi konsentratsiyalarni muvozanatda yozolmaman chunki bu holat muvozanatga to'g'ri kelmaydi mana bu holat dastlabki holat 9 bo'lgan to'g'ri kelardi endi bular yangi muvozanat uchun dastlabki konsentratsiyalar bo'ladi ya'ni 4 dastlabki konsentratsiya 4 dastlabki konsentratsiya 3 dastlabki konsentratsiya va 3 dastlabki konsentratsiya muvozanatdagilarni endi o'chirib qo'yamiz o'chirib qo'yamiz demak endi sistema so 2 kamaygani uchun so 2 ni ko'paytiradigan tomonga qarab siljiydi ya'ni yana buni hosil qilishga intiladi va x mol sm sodan uh, reaksiyaga kirishsa bir molga 1 mol kirishganligi uchun so 3 dan ham x mol reaksiyaga kirishadi va so 2 dan ham x mol hosil bo'ladi va uh, so dan ham x mol hosil bo'ladi va muvozanat konsentratsiyalar 3 minus k bu yerda ham demak 3 minus x bu yerda esa to'rt plus x va bu yerda ham to'rt plus x chiqadi endi km topish uchun to'rt plus xni to'rt plyus xni kvadrati va va uch minus xni kvadratini bir biriga bo'lishim kerak va bunda to'rt chiqishi kerak agar kvadratlarni qisqartirib yuboradigan bo'lsam buni ham ildizga oborib ikki qo'yishim mumkin ya'ni to'rt plyus k taqsim ikki tomonni ildizga oli boraman birdaniga buni ham buni ham tenglamani ikki tomoniga bir xil o'zgartirish kiritsam hech narsa o'zgarmaydi o'sha uchun ikki tomonni h m ildiziga olsam kvadratlari qisqarib ketadi to'rt x qoladi 3 minus x qoladi va bu yerda 4 ildizi 2 qoladi demak reaksiya bu tenglamani mahrajini keyingi tomonga o'tkazaman bo'lish bo'lib turgan bo'lsa mahraj ko'paytirish bo'lib o'tadi va 6 minus ikki k chiqadi barobar 4 plyus x qoldi endi 4 bu tomonga ayrish bo'lib o'tadi va 2 qoladi 2 bu tomonga plus bo o'tadi va 3 qoladi 2 barobar uch xga ega endi x barobar ikki taqsim uch chiqdi demak x ni biz topa oldik ikki taqsim uch ekan bizga aytyaptiki yangi muvozanatdagi soning konsentratsiyasini toping so qancha so, edi -ed. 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 3 edi 3 dan ayiramiz endi ikki taqsim uchni uchdan ayiradigan bo'lsam demak 2 taqsim ni nima qoladi demak buni ham mahrajini 3 qilishim uchun suratini ham 3 ga ko'paytirishim kerak ya'ni 9 taqsim uch bo'ldi 9 taqsim uchdan ayradigan bo'lsam 2 taqsim uchni bu yerda qoladi 7 taqsim uch demak javob bo'lishi kerak 7 taqsim uch b variant